Мне кажется, сегодня молодежь Узбекистана должна прекратить снимать фильмы, которые как-то называются «Хонтахта». Понимаете? Nazarimda O'zbekistondagi yoshlar xontaxta filmlarni tasvirga olishni to'xtatish kerak. Ular o'zining oilasini boqishni, qornini to'ydirishni o'ylaydi. Chet elga borish, chiroyli mebel olish, kiyinish bu hammasi xontaxta ishlaydiganlar. Endi xalq uchun ham kino qilish zarur. Мне жаль сегодняшнее поколение, потому что, вы знаете, в нашей профессии в кино. Bizning sohamizda kinoijodkorlar 3 toifaga bo'linadi. Birinchi toifa rejissyorlar haqiqiy ustoz darajasida. Keyingisi hunarmandlar, ya'ni o'z ishini biladigan, qo'ldan yaxshigina ish keladigan va oxirgisi havaskorlar. Bugun O'zbekistonda havaskorlar ishlamoqda. Ular o'rganishni istamaydi. Ularning fikricha uzoq yaqin, yirik orqa kadrlarni tasvirga olib, bir-biriga ulab yopishtirsa bo'ldi. Hammasi joyiga tushadi. Syujet oddiy. Yigit kambag'al badavlat oilaning qizini sevib qoladi. Ota-onasi qarshi. Ularda esa sevgi bor. Muammo ham xuddi mana shu. Birinchi film shunaqa. Ikkinchisi ham, uchinchisi ham, 10-chi, 20-chi, 100-chisi ham shunaqa film. Shuning uchun ham kinoteatrlar bo'mbo'sh. Albatta, men bunday havaskorlarga achinaman. Endi shu senzura to'g'risida hozir hammasi yangicha bo'lib ketgan. Ilgari ideologik senzura bo'lgan. Ideologiya kommunistическая. Kommunisti na perednyem kraye. Kommunisti должны звать свой народ светлым будущим. Hozir senzura yangicha bo'lib ketdi. Ilgari ideologik senzura bo'lgan, kommunistik mafkura. Kommunistlar oldingi safda. Kommunistlar o'z xalqini yorug' kelajakka chorlashi zarur. Ozgina kamchiliklarni ko'rsatish mumkin, lekin muammo boshqa narsada. Yaxshilik yomonlik bilan kurashadi. Shunda ham baribir kommunistlar ishlashga yo'l berishar edi. Tarkovskiy, Kira Muratov, Aleksey German, Shuhrat Abbosov, Ilyor Ishmuhammedov kabi rejissyorlar o'lmas asarlar yaratishdi. Bugungi senzura esa bu pul bo'lib qoldi. Bu avvalgisidan ham yomon. Chunki bugun bodroq yeb o'tirib ko'radigan kinolar kerak. Bugun pul kerak va hammasi pul, pul, pul bo'lib qoldi. Ularning fikricha, xo'sh, Ali Hamroyev nimani suratga oladi? Kinoteatrlarni to'ldiradigan tomoshabin kelishi uchun xarajatlarni qanday qilib oqlashim mumkin degan savollarni berishadi. Shuning uchun film boshqa rejissyorga ketadi. Bodroqli kino qila oladigan, olomon kirib tomosha qiladigan fikr esa yo'q. Nega fikr yo'q? Chunki inson filmdan hech nimani o'ylamay chiqib ketadi. Ertaga nima bo'ladi? Bugun nimalar bo'layapti? Bu haqda fikrlamaydi. Shuning uchun bugun sobiq ittifoq hududidagi deyarli hamma joyda kino quladi desa bo'ladi. Sotib olingan kino tanqidchilar kinematografiya rivojlanyapti deb yozishaveradi. Ular aldashmoqda. Yaxshi filmlar ham bor, lekin ular juda kam. Bor yo'q 3-4 ta rejissyorni qobiliyatli deyish mumkin. Lekin Abbosov, Ishmuhammedov darajasidagi rejissyorlar bugun yo'q. Ularni o'stirish, tarbiyalash kerak. O'zbekiston kino zakrilosi. 5 лет назад Мирзияев, президент нынешний. O'zbek kinosi yopildi desa bo'ladi. 5 yil oldin Shavkat Mirziyoyev hali prezident bo'lmagan paytda kinochilar uyiga kirib kelgan edi. Kinematografchilar bilan uchrashdi va nimani suratga olyapsizlar, nima haqida gapiryapsizlar, sizlarning filmlaringizni tomosha qilish qiziq emas deb aytdi. Bu birinchi qo'ng'iroq edi. O'shandan keyin O'zbek kinoning rahbari 3 marta almashdi. Meningcha biz O'zbekistonda o'z botqog'imizda o'tirib olib, o'zimizni o'zimiz maqtayveramiz. Biz unaqamiz, biz bunaqamiz deb. Davra suhbatlari, konferensiyalar uyushtirish kerak. Chetdan kino tanqidchilarni chaqirish lozim. Filmlarni ko'rsataylik. Qanday, qanaqa deb fikr so'raylik. Bugun O'zbekistonni, prezidentni aldash kerak emas. Baribir haqiqat bir kuni yuzaga chiqadi. Men O'zbekistonni sevaman. Har yili bir necha marta boraman. U yerda do'stlarim ko'p. U yerda hujjatli filmlar olaman. Menga prodyuser hujjatli film olishni har gal taklif qilganda, O'zbekistonda epizodlar bo'lsa rozilik beraman deb aytaman. Shu bahona u yerga yana bir borish uchun. Ko'p poyexat qilaman.